amerikadagi eng bahsli mavzu abort shu kunlarda yana qizg'in muhokamada abort huquqi himoyachilari. Extremist... himoyachilarig'azabdaman <hidhi> chunki aqshning ekstremist oliy sudi 5 kishi mamlakatdagi o'nlab million ayolning taqdirini hal qilishi mumkin deb o'ylaydi bizning o'z hayotimizga daxldor bo'lgan qarorlar ular nazdida noto'g'ri deydi demokrat senator elizabet waron They are wrong. abortga butkul qarshilar hal This... qiluvchi nuqtadamiz biz kutgan kun yetib keldi murdalarni ko'rdik abort qurbonlarini ko'rdik deydi abortga qarshi namoyishchi demokratlar hukmning hali e'lon qilinmagan matnini tanqid qilmoqda undan oliy sud a'zolarining ko'pchiligi abort huquqini bekor qilish tarafdori ekani ma'lum bo'ldi abort amerikada 50 yil oldin qonuniylashtirilgan uni taqiqlash butun jamiyatga zarba deydi demokratlar ayollar huquqi tahdid ostida agar sud qonunni bekor qilsa bu erkinlikka o'z taqdirini o'zi belgilash huquqiga hujumdir deydi mamlakat vitse prezidenti kamala haris harisning ovozi demokratlar senatda ustun bo'lishiga yordam bersa-da, abort huquqini himoya qiluvchi federal qonun qabul qilish uchun ovozlar baribir yetarli emas shunday bo'lsa-da, keyingi hafta masala ovozga qo'yiladi. Every American is going to see which side qo'yiladiamerikaliklar qaysi senator qaysi tomonda ekanini ko'radi 100 million ayolning huquqi haqida gap ketmoqda sudning bu dahshatli qaroriga qarshi kurashish kerak deydi senatni demokratlar lideri chak shumer abort noyabr oyida bo'lib o'tadigan oraliq saylovlarda bosh mavzu bo'lishi turgan gap amerikada o'rtacha ellik to'rt foiz aholi abort huquqini qo'llab quvvatlaydi konservatorlar bir ming to'qqiz yuz yetmish uchinchi yilgi hukmni bekor qilishga undab keladi ko'pchilik tramp tomonidan konservativ sudyalar tanlanganini qo'llab quvvatlagan The fight to defend life is in keeping. hayotni himoya qilish uchun kurash bizning oliy qadriyatlarimizga mos keladi adolatga bo'lgan ishtiyoqimizga inson huquqlariga sadoqatimizga zaif va begunohlarni himoya qilish istagimizga men yashash huquqi uchun kurashgan barcha amerikaliklarga minnatdorchilik bildiraman deydi respublikachi senator John Q. tvulnerabl right human beings isproted mich makkonelning qayd etishicha yakuniy qaror hali e'lon qilinmagan xom matn jamoatchilikka sizdirilgani sudyalar fikriga ta'sir ko'rsatmasligi kerak. Sud niyati buzuqlarning shovqiniga e'tibor qilmay o'z ishini erkin bajarishda davom etsin natija qanday bo'lishidan qat'iy nazar fakt va qonun asosida ish tutsin deydi respublikachilar sardori oliy sud yaqin bir necha hafta ichida yakuniy xulosa beradi 50 yillik qonun bekor qilinishi 13 uch shtatda abort darhol taqiqlanishiga yana o'n to'qqiz shtatda amaliyotni man etish jarayonlari boshlanishiga olib kelishi mumkin ketrin jipson oydin sadullayeva amerika ovozi uchun